Ikki do'st ko'r bo'lsa, ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin. Qalb ko'zi ko'r ko'r garang teba. Dog'in sevgi chiqarib, sevgi chiqarib. Bundan qaytmas, mazga tushirmaydimi? Qurbon yo'g'ing bo'lmasin, Abbos. Abbos. Qanday bo'lyapti? Keling Rasul, keling, keling. Masharipov tushdimi? Ha, shu paytda ham grija bo'ladimi? To'pni oshir, oshirmatov to'pni oshir. Ah, Ishqilib Kolumbiya yutsin-da. E, nimaga endi? Kolumbiyaga tikkanman-da. E, astag'firulloh. Bu dunyo ishlariga, bo'lgan qismatiga ne bo'lsa har bir inson bo'ysunib yash Nimani qo'yding? Nimani qo'yding? Sen quyoshda doirani qizdirdingmi, miyangni qizirdingmi? Boyakanikini qo'y. Qaysini qo'yapsan? Yana Shahzo'dani qo'yapsan, garang. Uzr, uzr, uzr. Kallangiz katta ekan, olib turing ey. Ya, davay, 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 go, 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 go. Go. Nima bo'ldi bu? Nima bo'ldi? Internet o'chdi menimcha. Mobiuzni 5G Wi-Fi routerini ishlatsanglar bo'lmaydimi, oberchi? Mana, buni uyda ham, ofislarda ham o'zinglar bilan olib yurib ishlatsanglar bo'ladi. Qancha u? Ha, boshiga 1 million 190 ming so'm to'laysiz, 1 yil internet VIP 5G ishlaydi. Keyin 1 yil tugagandan keyin oyiga 100 ming so'mdan to'lab ishlataverasiz. Da, mana shuni ishlatib qo'yinglar, tez-tez. Ha, gol bo'ldim, nima bo'ldi? Choynakka soldirdingmi? Ah, 100 gram qo'y. Mana. Cheka-cheka baba deyman. Jo'ra buning yaxtak suv. Yo'q, e. O'lay agar yaxtak suv. Choy choyga. Aroq quyganmisan sen? Ana bizni choynak. Rais bu, ha, choynakni zamena qilaylik. Tilda zahring bo'lmasin.